Boshla. Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Mana 2026-yil uchun ham tadbirkorlar bilan qabullarimiz boshlandi. 2026-yil uchun ham bizada kreditlarimiz bor. Biz o'zbekiston sakkizta mahallaga mahalla loyihasi, biznesga birinchi qadam, keyinchi bank mijozlar bilan barchamizga Prezidentimiz 352-qaror ostida 100 million so'mgacha garovsiz, 300 milliongacha bo'lmasa, 200 million so'mga garovli kreditlarimiz bor. Yangi bundan tashqari chakana kreditlarimiz bor. Haligi nima bo'laman desangizlar, ijtimoiy nima degan turli kreditlar bor. Ulardan foydalaninglar. Birinchi navbatda shuni bildirmoqchi edim. Mana endi murojaatlar bo'yicha bemalol navbat asosida turib murojaat qilishingiz mumkin. Qanaqa masalalarimiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. O'shanda kimda qanaqa masala bo'lsa, biz yozib olamiz. Barcha javob chiqadi. Bizlar tikuvchilik sex ochmoqchimiz, qanday? Uzr, bitta o'zingizni tanishtiring. Qaysi mahalla? Samadov Jasurbek. Samadov Jasurbek. Jo'ynoq qishlog'i, Jo'ynoq mahallasidan. Telefon nomeringizni aytib bering. 93 653 Ayting. 98 88. 88 88. Ana endi nima? Marhamat. Uydagilarim uyda, shunga tikuvchilik sexi ochmoqchiman. Qo'ldan keladi, mashinka urmoqchiman. Shunga qanday yordam bilasizlar? Bo'ldi. Jo'ynoq mahallasi. Mana Laz degan yigit siz bilan shug'ullanadi. Sizga har tartib tushuntirib, kreditlar qilib beramiz.